Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Barchalaringizga e'tiborli uchun katta rahmat. Qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun videolarimizni kuzatishga to'xtamangizda. Bugungi videomiz juda qiziq bo'ladi. Qadrli do'stlar, bugungi videomiz Ramazon oyiga yashab turgan joylariga vatandoshlarimiz, o'sha xonadoshlari, qolaversa o'sha bizni tanish bilishlarimiz hammasi o'shalar ihson qilgan. İhsonni faqatgina bildirmasdan, sezdirmasdan shunday qilib juda chiroyli qilib turib olib degan maqsadida aytgan edilar. Shu uchun biz mana hozir uydan chiqdik. Hozir to'g'ri Globus magaziniga boramiz. Ramazon aka bilan uchrashamiz. Ramazon akani o'qtirib, shu magazinga borib turib, Ramazon akani kiyintiramiz. Chiroyli o'ziga yarasha kiyimlarni olib berib, kiyintirib sizlarga ko'rsatamiz. Bu faqat Ramazon akani hali o'zi ham bilmaydi. Shu uchun videomiz juda qiziq bo'ladi degan umiddaman. Kuzatishga to'xtamangizlar. Ketdik. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka bilan uchrashdik. Mana bugun shu desalaringiz, mana Ramazon aka bir yangilik bilan kelib turibdi. Ramazon aka, mana hozir o'zidan so'raymiz. Qavm bilan keldilar Ramazon aka. Ramazon aka, o'zi bilan gaplashamiz endi. Ramazon aka, qanday ahvollaringiz? Zo'r. Xudoga shukr. Sog'liklar, kayfiyatlar hammasi joyidami? Joyida. Charchamasdan ishlayapsizmi? Bo'ladi, Bu qavm bilan kelib qoldingiz. Bu qavmni qayerdan oldingiz? Qavmni bitta tanishim bepul berdi. Ha, bu 2 kundan beri bitta o'tiribdi. Aka qa duo qilib qo'ying deyapti. Toshkentlik odam ekan. Mazachilni qovun ekan, matiz bilan sotyapti. Qora matiz bilan. Ha. Shu araba jital desam bitta o'tib beryapti. Ha, sizga har kun bitta bepul beryaptimi? Ha, 2 kundan beri ikkita bitta, kunlarim bitta bo'lmoqda. Ha, kecha bugun ha? Ha. Tushunarli. Lekin bu qavun aqqol hidlari ham zo'r ekan, juda zo'r ekan, gap yo'q ekan. Ha, shunday. Ha, ma'qul. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka qavm bilan keldik. Xullas, qavmga o'g'ishat qilayin. Sardor aka deb turib chaqirdi telefon qilib. Ramazon aka bilan endi bu qavmni yegani boramiz hozir. O'sha yashaydigan joylariga boramiz. Qana ketdik bo'lmasa. Tomosha qilib boraveramiz qadrli do'stlar. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka bilan yashaydigan joyga keldik mana. Hozir o'sha yerga chaylashaga borib, qavmni so'yib bir mazza qilib yeymiz endi. Ko'ring, kelaver. Qani olib kelgan Ramazon aka qavmchani? Ha, qani Ramazon aka qavmni endi olib kelgan qavmingizdan bir o'zingiz so'yib endi bir o'zingiz alik qilasiz. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka o'sha qayerda qavm dedi buni? Mirzacho'l qavmi. Mirzacho'l qavmi ekan, mana Ramazon akani o'zi olib kelib mana o'zlari haq beryapti. Oho, buni qarang, mana buni qarang endi. Ikkita. Juda ajoyib-ku bu. Oho. Aq qo'l narsa ekan, bu dahshat pishgan ekan-da. Buni endi mayda-mayda kesib tashlaysiz, mana tilliglab turib. Qilamiz. Juda ajoyib. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka haq beryapti. Yoqimli shaqa bo'lmas sizga. Qadrli do'stlar, endi qavmni Ramazon aka bilan mazza qilib olamiz. Ana keyin videoni yana davom ettiramiz degan umiddamiz. Mana Ramazon aka bilan qavmni ham mazza qilib yeb bo'ldik. Mana qadrli do'stlar, Ramazon aka. Bu qavmni bergan odamni haqqiga bir duo qilib qo'yasizmi? Amin. Alloh akbar. Xudo saqlamasin bo'lsin. Safarlar beqadar bo'lsin. Akam hamma ishi o'ngidan kelsin. Qavmni to'xtamay o'tib kelsin. Alloh akbar. Yer rahmat kattakon. Mana qavmni bergan Ramazon akaga bergan qavmni akaga ham kattakon rahmat. Savdolari barakotli bo'lsin. Ihsonlarini Xudo dargohiga qabul qilsin. Qadrli do'stlar, mana hozir Ramazon aka bilan o'sha boyna aytgan joyimizga ketyapmiz. Qolganini tomosha qilib borasizlar.